Hammaga salom, sizlar bilan Nova Uz kanali. Bugun eng kuchli titanlar jangini tomosha qilamiz. Ya'ni Monsterverse olami qiroli Godzilla Marvel olami surturiga qarshi ikkalasi ham juda kuchli, katta, qudratli vahshiy. Ularning qay biri kuchli? Bugun aynan shu haqida gaplashamiz. Yaxshilab joylashib oling. Qisqa introdan so'ng biz boshladik. Surtur Marvel komikslari tomonidan nashr qilingan Oliy Iblis hisoblanadi. Tor haqidagi hikoyalarda yuz sifatida namoyon bo'ladi. Surtur otash gigant mavjudot bo'lib, uni Stanley va rassom Jack Kirby yaratishgan. U birinchi bor 1963-yilning oktyabr oyida Journey into Mystery komiksining 97-sahifasida paydo bo'lgan. Bir vaqtlar Torning eng kuchli dushmanlari top 10 ro'yxatiga kirgan. Jamoa va tashkilotlar, jahannam ma'budlari, ittifoqchilar Loki, Ymir, Malekit, Mephisto, Dormammu, Morgan, Li Fei, düşmanlar, Thor, Odin, Doctor Strange, Hela, Qora Ritsar, Qasoskorlar, Hulk, Hercules, maxsus kuchlar, öz ölçamını özgartirish, deyarli cheklanmagan darajada, molekula manipulyatsiyasi, qurollar, Alasakara qilichi. Surtur olovli iblis edi, Muspelheim xo'jayini va Asgardning qulashini boshlagan Ragnarok bashoratida muhim shaxs edi. Bu bashoratni oldin olishga intilib Odin ming yillar oldin Surturni mag'lub etdi. O'z kuchini manbasini abadiy alangani Asgardga qaytardi va Surturni Muspelheimga cheklab qo'ydi va u yerda 5000 yildan ortiq vaqt qoldi. Ikkinchi qorong'u el to'qnashuvidan keyin Odin g'oyib bo'lgandan so'ng zaiflashgan Surtur nihoyat Ragnarokni boshlashni maqsad qilgan. Faqat Thor tomonidan mag'lub bo'lgan va o'ldirilgan. Shunga qaramay Loki keyinchalik uni abadiy olov bilan tiriltirdi va Helani mag'lub etish uchun undan foydalandi. Keyin Surtur saltanatni allaqachon evakuatsiya qilingandan bexabar Asgardni, Helani va o'zini yo'q qilish orqali Ragnarok bashoratini amalga oshirdi. Umumiy ko'rinish galereyasi Godzilla, shuningdek Titanus deb ham nomlanadi. Legendary Pictures tomonidan yaratilgan yirik sudraluvchi mavjudot, Kong bilan birgalikda Monsterverse franshizasining bosh qahramonlari. 1 mart 2004-yil Godzilla filmida paydo bo'lgan. Shundan so'ng Godzilla 2007-yil Kong bosuyak oroli filmining titrlardan keyingi sahnada qisqa vaqt ichida paydo bo'ldi. Godzilla o'zining 2019-yilgi davomi Godzilla hayvonlar qirolida yana paydo bo'ldi va u yerda Rodan, Ghidorah va boshqa bir qancha titrlarga duch keldi. 2019-yilgi dahshatli to'qnashuvdan so'ng Godzilla Kong bilan uchrashdi va jang qildi. Oxir-oqibat ikkalasi 2021-yilgi Godzilla va Kong bahsida Mechagodzillani mag'lub etish yo'lida ittifoq tuzdilar. Mana ular haqida yetarlicha ma'lumot berdim deb o'ylayman. Godzillani bo'yi taxminan 120 metr, Surtur ham shuncha bo'la oladi. Godzilla ham Surtur ham sekin harakatlanadi. Ularning hajmi katta, shuning uchun ham anchagina qo'pol. Ularning tezligi deyarli bir xil. Surtur Marvel kino olamida deyarli eng yirigi, to'g'rirog'i chumoli odam bor. Lekin Surtur undan ham katta bo'la oladi. Uni hech kim yenga olmaydi. Faqatgina Odin mag'lub etgan. Uni quroli juda o'tkir, afsun ham aralashgan. Demak, juda kuchli desa ham bo'ladi. Godzilla ham juda uzoq umr ko'rgan. 5000 yilga yaqin. U faqatgina ongsiz hayvonlar bilan jang qilgan. Faqatgina Kongning aqliy salohiyati yaxshi edi. Godzilla Kongni mag'lub etdi yoki kuchliligini isbotladi. Godzillada eng asosiysi atom nafasi bor. Unga deyarli hech kim dosh bera olmaydi. Godzillaning tanasiga kelsak, umuman hech nima o'tmaydi. Surturni qilichi ham Godzilla va Surtur juda uzoq jang qilishadi. Xuddi Kong bilan bo'lganidek, ularni qay birini aniq g'olib deb ayta olmayman, lekin Godzillada atom nafasi bor. Surturni bemalol eritib tashlay oladi. Bugungi battle'imizda kam imkoniyat bilan bo'lsa-da Godzilla g'olib bo'ldi. Bugungi battle'imiz o'z nihoyasiga yetdi. Yana tez kunda battle qilamiz. Yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga a'zo bo'ling. Qo'ng'iroq ochib tugmasini yoqishni unutmang. Shunda yangidan yangi roliklarimizni o'tkazib yubormaysiz. Videoga like bosishni unutmang. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Sizlar bilan Nova Uz kanali bo'ldi.